Dollar qiranglar, sizlarga полностью nima nima qilish kerak, Mospitdan qanday bonus olish kerak, hammasini ko'rsataman. Qaranglar, birinchi o'rinda Mospitdan olgan narsa mana shu kompyuter. Короче, shunday stavka qildim, o'tdi, все, oldim. Qaranglar, promokodga iSphere promokodini shuni kiritasizlar. Kiritgandan keyin borku, eng kamida 50 000 so'mda, onasini ming so'mda ko'chada yo'q qilib berasizlarda shu pulni. Men sizlarga наоборот tavsiya beryapman, chiqinglardagi bir marta bonus olinglar, chiqib ketinglar. Mana bizni kanal bu yerda ham, короче, stavka, bu narsa bosibdi. Qanday bonus olish kerak, nima qilish kerak, bu yerda ham полный o'rgatib boraman. Qaranglar, buni bosdik, mana bu yerda promokod shuni kiritamiz, все, o'tdi. Hozir captcha so'raydi yoki bot so'raydi, siz odamsizmi, unaqamisiz deb. Yo'q, bundan so'ramadi. Qaranglar, все, elektron pochta bilan Gmail, oddiy narsa. Shunday kiritib qo'yasizlar elektron pochtalaringni, keyin pastga nomer, buni rasm olib qo'yasizlar parollaringni o'zlaring uchun. Keyin mana bu yerda Humo o'zgartiribdi turibdi полностью. Eng kamida 10 000 so'mdan до конца ketaveradi, xohlaganday to'ldirsalaring bo'ladi. Qaranglar, to'ldirgandan keyin shunday mana yerda o'zimni личка mni qoldirib qo'yganman. Mana qaranglar, shunday yozasizlar. Sizlarga kanal ko'rsatsa, вот mana mening kanalim, o'shani yozib qidirasizlar, chiqadi. Bular buni bunday kirib ketadi. Mana shu narsalarni oldim. Все, oddiy. Xohlasang xbetni, uni buni hammasini o'rgatib beraman, qanday nima qilish kerak. Sizlardan bitta narsa, просто obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi. Mana buni yo'q, bular buni mana har doim asosda odam ko'payyapti, hammasi jonli, taka ketyapti. Sizlarga eng oddiy yo'lni ko'rsatdim, нормально bonus olishdi. Все, mana o'shani orqasidan 16 Pro Max oldim. Hozir shu orqali video olyapman. 14 Pro Max sigaret oldim deyman. Все, bolalar, shunaqa gap. Nima kerak bo'lsa aytsalaring, полностью qilib beraman yordam, qaytmaymiz. Aytgancha yana bitta eslatma: agar kimdir Mospitdan ro'yxatdan o'tib, kamida 50 000 so'm tikib turib, shunday men личка mga shunday yozsa, man mana bu yerda ham aytib qo'yganman, shunday men личка mga yozgandan keyin, короче, mana личка mga yozinglar deganman, bonus beraman. Бля, bonusman, yana 50 000 so'm kartasiga o'tkazib beraman. Bu yerda ham xuddi shunday aytib qo'yganman. Shunaqa gaplar, bolalar, kutaman yozishlaringni.